Yorishtirib osmonni, qo'lga tutib Qur'onni, sayqallatib iymonni, kelgan edi Ramazon. Mana endi bildirmay, diydoringga to'ydirmay, ajr o'tin so'ndirmay, xayr deding, Ramazon. Ko'ngillarni yayratib, bulbullarni sayratib, g'animlarni qiyratib, kelgan eding, Ramazon. Ko'ngilni vayron etib, bulbulni hayron etib, yuraklarni qon etib, xayr deding, Ramazon. Birlashtirib saflarni, soz etib hadaflarni, eslatib salaflarni, kelgan eding, Ramazon. To'zmasin bu saflar, buzilmasin hadaflar, yodda tursin salaflar. Xayr endi, Ramazon, xayr endi, Ramazon.